Cahiz degen Abu Osman Amr ibn Bahr degen kişi ötkenler. Arablarının adiblerden Arab edebiyatının tötte esas kitabı El-Beyan ve Tibyan, El-Beyan ve Tibyan. Eserinin müellifi Cahiz bo'ladilar. Cahiz o da kitap ham bo'lgan. Qo'liga tushgan kitobni o'qirarkan. U kishi kitob haqida gapirganlarida bir ajoyib so'zlarni aytganlar. الكتاب دي باش دقلر نعم الذخرة والعقدة هو نقدر يخش بايلك نقدر يخش زخيرة ونعم الجليس والعدة نقدر يخش مجلس داش همنشن نقدر يخش بر حاضر لك يعني سينة turli narsalarga hozirlaydigan bir senda zamin bo'ladigan boylik. Wa ni'man nashratu wan nuzha. Naqadar yaxshi rohat, naqadar yaxshi istirohat. Wa ni'mal mushtaghal wal hirfa. Naqadar yaxshi mashg'ulot, naqadar go'zal kasb. Wa ni'mal anisu li sa'ati al wahda. Wa ni'mal ma'rifa bi bilad al ghurba. نقدر يخشي حمراز هم نفسكي سنجبر إيناس بلد يلغز لك ده يلغز لك وقتين ده نقدر يخشي حمراز بيجانا يرتلين ده نقدر يخشي تانش سنج نعم الدخيل نعم القرين والدخيل ونعم الوزير والنزيل نقدر يخشي أشنا أرتاق نقدر يخشي yordamchi-yu naqadar go'zal mehmon. Al-kitabu yoki wal-kitabu wi'a'un muli'a ilma va zarfun hushiya zarfa. Kitob shunday bir idishki ilm to'la. Shunday bir zarf konvertki unda zarofat to'la. Wa ina'un شحن مزاحا وجدا شنو بر جملوشي بر ايديشكي اوندا حزل متايبه همبر اوندا جدي گپلار همبر كتابتا همه نرسن تاپاسن بونا قنگه جملوشي خصوصيات يوك باشقاسدا قارين علم تولا زرافت تولا و حزل حضور متايبه نيم تاپاسن زكاوات نهم تاپاسن جدي موضوعلارن هم تاپاسن وإن شئت كان أبين من سحبان وائل وإن شئت كان أعيا من باقل أجل استسن وائل سحبان دنهم فصاحة إراق بلد أجل استسن باقل دنهم تنتك راق بلد أقوس راق بلد سحبان دب سحبان وائل sahobai kirom muhozromlardan johiliya davrida ham uzoq yashab iymonga kelganlardan va xilofat davrida ham yashaganlar hazrati muoviya davrida ham bo'lganlar hazrati muoviya roziyallohu anhu bir kun xutba qilib bering deganda peshindan keyin gapni boshlab tugatmagan ekan gap kelaverar ekan shunaqangi fasohatli shunaqangi balog'atli bo'lganki og'izdan chiqqan so'zni yozsangiz kitob bo'lavergan. O'ta ilmli, o'ta lug'atga boy, juda ham fasih odam bo'lganlar. Peshindan keyin boshlab va'zni asr bo'pti, to'xtamabdilar. Gap quyilib kelar ekanda, eshitgan odam har jumladan yangi narsa olgan uchun ketkisi kelar ekan. Asr bo'ldi, ozon vaqti bo'ldi, muazzin ozon aytish kerak, u kishi gapdan to'xtamayapti. Hazrat Muoviya ey sahbon namoz deb qo'yibdilar. Namoz vaqti bo'ldi degan ma'noda. Esa namoz hali bor deb qo'yibdilar, yana gapiribdilar. Shunda Hazrat Muoviya anta axtobul arab deb o'ribdilar.
arablarning eng kuchli xatibi sensanda deb qo'yibdi. Desa u kishi wal ajami wal jinni wal ins degan ekanlar. Nafaqat arablarni, ajamlarni ham eng xatibi menman. Insu jinni eng xatibi menman deb qo'ygan ekanlar. O'sha xatiblik bilan fasohat bilan tanilgani uchun birov bir fasohatdan bir balog'atga yetsa, bir etuklikka yetsa, fasohat balog'atda sahoba bo'lib ketdi-yu deb qo'yar ekan. Bizlar shu mahir bo'lib ketdi-yu deb qo'yadi-yu tez bilsin. Sahbon bo'lib ketdi-yu deb qo'yar ekan Voil qabilasidan. Shunga aytayaptilarki, agar kitob istasang, sahbon kabi senga fasohat balog'atni taqdim qiladi. Agar sen kitobdan foyda ololsang, kitoblarning orasida gohida mualliflar nutqqa yo'q bo'ladi, ammo qalam o'tkir bo'ladi. Oybek domlaga o'xshagan. Oybek Navoiy asarining muallifi o'ta qalami o'tkir bo'lgan, chiroyli bo'lgan ta'lif, ammo nutqqa yo'q bo'lgan uncha. Shams Tabrizi ham nutqqa yo'q bo'lganlar. Gohida olim nutqqa o'tkir bo'lmaydi, ammo ta'lifda o'tkir bo'ladi. Shunga aytiblarki, kitoblarda sahbon voil sahboni kabi fasohatlarni topasan. Va in shayta kana a'ya min baqil. Baqil degan bir bola bo'lgan ekan arablarda. Shu qadar uquvsiz ekanki, onasi unga bir narsani o'rgatib, yodlatib o'qitira olmar ekan, hatto ismini. Isming nima desa bilmar ekan. Onasi sen boqilsan, boqilsan, boqilsan desa boqilman, boqilman, boqilman deb ketar ekanda, birov so'rasa isming nima desa bilmadim der ekan. Anqayib turaverar ekan. Shu qadar haligi uquvsiz bola bo'lgan ekan. U zarbul masal bo'lib ketgan ekan. Bir safar onasi oxiri bir taxta ketishga Baqil deb ismini yozib ko'kragiga osib qo'yibdi. Mana shu sening isming deb. Borib charchab ketib uxlayotib haligi taxtakashni yoniga olib qo'yib uxlayotsa, akasini, ukasini kelib taxtakashni olib shunday bo'yniga ilib olsa, bunday qarab, endi sen boqilib qolsang, men kimman dermish. Bir kun bir nimani kiyikni bolasini qo'yniga solib olib kelayotgan ekan, kichkina. Olib kelayotsa bozordan 11 dirhamga olgan ekan. Yo'lda so'rashibdiki, qanchaga olding buni desa, ko'rsataman deb qanchaga olganini. Mundoq barmoqlariga qarab, qarasa 10 ta ekan. 11 deyish kerak u. Birni ko'rsataman deb tilini chiqaribdi. Ikkala qo'lini shunday qilsa, kiyib qochib ketgan ekan. Shunaqangi uquvsiz bola bo'lgan ekan Boqil. Aytmoqchiki, va in shayta kana a'ya min baqil. Agar istasang kitobdan boqil kabi nodonlarni ham topasan. Ya'ni boqil kabi nodonlarni ham topa olasan kitobdan. Ya'ni insonlarning aqlini o'qiy olasan. Va in shayta dhahikta min nawadirihi va in shayta ajibta min gharaibi faraidihi. Agar istasang nodir bir latifalardan kulasan. Istasang bir g'arib, ajoyib bir g'aroyib bir faroidlardan ajablanib huzur olasan. Wa in shi'ta alhadka taraifu wa in shi'ta ashjadka mawa'izu. Agar istasang uning turfalari, latifalari senga bir tasalli berib seni bir tasalli berib seni bir holi qiladi. Ya'ni seni bir xotirjam emas, ilha degani chalg'itadi. Tashvishlardan seni chalg'itadi. Senga bir huzur beradi. Istasang mavizalari seni yig'latadi. Seni mahzun qiladi. Wa mallaka biwa'izin mulhin va bizajirin mughrin. Qaydan topasan kitob kabi hamvoizu ham senga tasalli beradigan bir chalg'itadigan narsa. Qaydan topasan kitob kabi ham zajr qilib qaytaruvchi ham qiziqtiruvchi narsa. Wa binasikin fatik va binatqin akhras va bibaridin har. Qaydan topasan kitob kabi
هم عابد و هم فاسق، هم ناطق و هم سقو، هم اسق و هم سوق. قايدن تبسن كتابتن همسن تبسن شولر. ومن لك من طبيب أعرابي ومن لك برومي هندي. قايدن تبسن كتابك هم دكتور هم بدوي سهرايه، هم روملجو هم هند برغتوز ده، هم فارسيو فارسو هم يونان. وبقديم مولد وبميت ممتع بالوقت نوز ده أسل زادة وكيل جنده بالوقت نوز ده أوليك وبالحياة دب أيت العمل لك بشيء يجمع الأول والآخر، يجمع لك الأول والآخر والناقص والوافر والخفي والظاهر والشاهد والغائب والرفيع والوضيع والغث والسمين والشكل وخلافه والجنس وضده. كتاب كابر نرسبر مسنجا أول وآخر نجم لبلدجان، ناقص كامل نجم لبلدجان، مخفي وآشكارنا حاضر وغائبنا، بستو بلن أرغو سمزنا، بر جنس ونا أكسنا بر نو ونا ترسنا جملة بردجان نرسبار. فمتى رأيت بستانا يحمل في ردن وتقل في حجر وناطقا ينطق عن الموتى ويترجم عن الأحياء. خير ذكر جنسن قلت قدك ترب يرسب لدجان بستان، خير ذكر جنسن قوينين صالب يرسب بلدجان بر گلستان، گلشن. قایرد کورگنسن، اولیکلردن سوزلای دیگن، تریکلردن خبر بیار دیگن، بر ناطقن. و ملک بمونس لا ينام إلا بنومك ولا ينطق إلا بما تهوى. قایردن تابسن، شنده بر حمراز نیکی، سن اخلاسن گنا اخلاید. سن استگن نرسانی گنه سوزلید. کتاب حقیقتشون دار نرسه. اخلامسیز اخلامید. کتاب دی پسیز اخلیسته. کتاب آچک قالد. سیز استگن نرسانی سوزلید یعنی استگن کتاب یزی استگن موضوع یزی مندرجیدن قلب اخشیز ممکن. یعنی اسم یشده حضرت. حضرت او بین عقیقاسی ده بزی یوده اترگندلر اولو بکچه ده. بودن 2005 سال. بودن شیانگ تو خلقان پیدیده، تنگلایی نکوتار دعا قبیلگانلر، حقیقتی که چه خلقان مسازد. حتی شو بو تو خلقان ده هم حضرت آنجانگ بارگانلر ده حقیقتی تو خلقان یه تکنیکه یا که اون تکنیکه. که این kızımız ده هم شوندی بودن. شونده آقایان حضرت دیگر کسی بوده، حضرت هر کلشی که حقیقت تو خلقان یابسته می‌دیم قیارده. حضرت اوش عقیق ده، اوتورگانلر ده برکشی تقصیر دیده سوال بارد دیدن. خوب دیدنلر، من حاضر یکی تکین ده بس، شونچه که دان نسپ کویسیک اوزو اومید، بلکی بس اونجا صرف کلامس، اروگن سات ولامس، حرجت کلامس، اشتیالیمیس، سو ترتامس، شونده هم اشور بیرلدم دیده. دیوید حضرت بردن غزل برگیب کرد. فلان حدیث و حیات چقدر بوده دلر؟ اشورلر خارجدار کتاب بار کرده دلر. زکات کتاب. نمیگه وقمه اسلر دل. وقمه استن یه نسخه اسلر بناقل. من هاز کیفیتیم یکسر جواب بدمی من دل. لیکن کتاب سیز کیفیتی زیکاره دل. سیز من کیفیتیم یک قلب سوریس. اما کتاب سیز کیفیتی زیکاره. یاتوبه مقوله سیز، اتوبه مقوله سیز،
Ahlagan bayitizde açsa sizge aitken malumatı izbirledi. Nime yok mu yesiler? Deyip durup ki, nisbe uçuru belirledi, aitken bazı şu kitap dedi koydular. Şunu diyeyim mi şu, cahizli şu gafını ait koydular. Yani, ahlagan bayitinde ahlaganlar seni belirsin. Seni kaybiyetin yakarıp işledi kitap. Ama sen damlanı kaybiyeti yakalaşın gerek. Devam edeyim dedi ki, Âmenu minel ard. وَأَكْتَمُوا لِلسِّرِّ مِنْ صَاحِبِ السِّرِّ وَأَحْفَظُوا لِلْوَدِيعَةِ مِنْ أَرْبَابِ الْوَدِيعَةِ وَأَحْفَظُوا لِمَا اسْتُحْفِظَ مِنَ الْآدَمِيِّينَ وَمِنَ الْأَعْرَابِ الْمُعْرِبِينَ Ayet dediler ki, yerden hem emin rak. Adette insan bir nesilden kaçsa yerde az tekir yaşırılır. Kitap yaşırılmakçı olsayız yerden hem emin rak. Sırrını egesinden hem köle sırrını yakışı saklayıp verir. Adatta adam sırrı buladı, karnı yarılıp ayıp koyadı özü. Kim buraya gitmeyin dedi. Seni karnına sığmaya, beni kellemge sığadım ki dedi. Ama kitap, o şey sırrını egesinden köle, hiç kaçan sırrını eşitken adam sırrını egesinden ihtiyatkar bulmaydı. Lekin o şey sırrını egesinden hem kitap, sırrını yakışsakla beledi. Amanetini amanet darlarından hem köre yakışı esrep beledi. Amanetiyiz yazıp koyun sakla beledi. Vesiyetiyiz yazıp koyun avladizge etkezi beledi şunu. İsten çıkarmaydı. Tilda etseyiz bir gün oğluyuz ayterdi ki dedem o degen dedi kızız ayterdi dedem bu degen deyip başka yapma yetişti mümkün. Yazıp koyun vesiyetiyiz yem sakla beledi. Amanet darlardan hem köre Amanet darrak dur. Adam zatıdan yakşı muhafaza kıladı. Deyip etediler. Yani başka bir orunda etedi ki وَلَا أَعْلَمُ جَارًا أَبَرْ وَلَا خَل۪يطًا أَنْصَفْ وَلَا رَف۪يقًا أَطْوَعْ وَلَا مُعَلِّمًا أَخْضَعْ Ben kitabdan köre yakşılık köprak yakşılık kıladigen ezgürak kuşnunu bilmiyim ben. Kitaptan göre insaplirak şerikini bilmiyim ben. Kitaptan göre itaatlirak hamrahını bilmiyim ben. Adette yolga çıksayız, seferde bilesin. Her kim kafiyeti özü yok kalır. Siz şerikizi raya kılışsız kereye bulur daim. Uhulayken de, türgen de, avukat yegen de. Sizge o itaatli buluş kıyın. Çünkü onu yem haleti özüge has ağır bulur. Ama hamrahlikte kitapta kangi itaatlisi yok. Haligan paytda sumkasiga solasiz, haligan paytda olasiz, xolasiz tokchaga qo'yasiz, xolasiz pastga. Wala mualliman akhda, muallimlar bor, mutakabbir, muallimlar bor, injiq, muallimlar bor, kamtar, ammo kitobdaqa kamtar muallim yo'q. ولا معلما اخضع ولا صاحبا اظهر كفايه ولا اقل جنايه بل هم نفس دوست yokki kitob kabi o'ziga o'zi yetarli senga og'ir tushmaydi va jinoyati yo'q senga nisbatan ولا اقل املالا وابراما eng kam malollantiradigan eng kam majburlaydigan narsa kitobdir. Qarang, kitob sizni malollantirmaydi. Siz malollansangiz yopib qo'yaverasiz. Siz majburlamaydi. Wala aqalla khilafan va ijroma. Xilofi kitobdan ko'ra kam jurmi, gunohi kitobdan ko'ra kam narsa ko'rmadim. Johizni kitobga berilgan ta'rifini qarang. ولا احفل اخلاقا اخلاق كتابdan ko'ra go'zalroq narsa topmadim. ولا اقل تصرفا وتكلفا تصرف deb o'zida yo'q narsani bor ko'rsatib kirilishda aytadi. Kitobdan kitobchalik tasarrufi kam, takallufi kam narsani topmadim. Takalluf ya'ni o'zini majburlab sun'iy bir narsa qilish.
ولا أكثر أعجوبة وتصرفا. إن عجيب إن تصرف كوب بغن كتاب دقا نرسة تطمد ولا أبعد من مراء ولا أترك لشغب ولا أزهد في جدال ولا أكف عن قتال من كتاب طارت شغدان أزاق شغب يعني أدام بر تلغتوش نرسة لردن يعني إنسان بر تشويش كسالة ديان إشلردن أزاق مجادلة طارت شغدان رغبتسز طارت شغدان رغبتسز جنگو جدلدن اوزنه تیگن کتاب چلین نرسه تاب مد که تا دین اوزن از ایتا دیگن موسیق ولا اعلمو فی حدثت سنه و قرب میلاده و رخص ثمنه و امکان وجوده یجمع التدابیر الحسنه والعلوم الغریب والعلوم الغریب ایتا دیگی o'zi yosh bo'lishiga qaramasdan yaqinda dunyoga kelganiga qaramasdan narxi arzon topilishi oson bo'lishiga qaramasdan turli go'zal tadbirlarni turli go'zal bir muolajalarni o'zida jamlagan ajoyib g'arib ilmlarni o'zida jamlagan va min atharil uqulis sahiha sahih to'g'ri aqllarni asarlarini natijalarini saqlab beradigan o'tgan xalqlardan uzoq diyorlardan xabar beradigan kitob kabi jamlovchi narsani ko'rmadim deydi. U hokazo uzun davom etadi. Mana bu kitobning bir go'zal sifatlari. Johiz bundan ham ko'p gapirgan. Men hozir esim borda aytdim. Esimda borini aytdim. Yana bor hozir ham aytsak, lekin cho'zilib ketadi. Shunday bir go'zal ta'birlarni aytgan kitobxonlik mana shu kitobga oshnolik.